odamni yaxshigina nafas qilsa, o'ta haligi bir nafas olaman, siz zaharda. Qiyna. Soat 6 da chiqsangiz ertamadan. Ko'nglingiz aynib ketadi. Nihoyatda sassiq aka. Chang bor. Xitchi. Xit, xit. Kesel ko'p bo'ladi-da, ko'pchilik menlarda buni aykemaydi, begit juda tez skori chaqirlar. Nima? Endi deb mefta. Yomon sifatida yomon chiqadi. Bolalar bu yoqdamiz, qidirasizmi kelar? Xadi yomon kelar. Biz rasa kecha masalan chevarxonada o'tirib bo'lmadi xonamizda. Kechga payt. Kechga payt. Yosh bolalar bor. Haqiqatda havoni zaharlanishi mavjud. Bu ishlar bekit-bekit, ha, nima bo'lib boshdan bolacha qani aytib kiramiz. Sassiq bir g'alati qildilar deng. Uymana, meni uymaman aytdi, meni qo'l qo'shlar. To'g'ratyapti, nega to'xtamay? Bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidamiz. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani iqtisodiy zonasining og'ir sanoatidan chiqayotgan zaharli tutun hamda changlar masalasida aholi o'rtasida juda ko'p e'tirozlar bo'lmoqda. Yosh bolalar bor. Haqiqatda havoni zaharlanishi mavjud. Bu bor narsa. Haqiqatda shu masalani kimga murojaat qilish kerak, qanday hal qilish kerak degan masala meni ko'p o'ylantirib turgan edi. Lekin shu havoni zaharlanishini oldini olish kerak. Havo haqiqatda juda qattiq zaharlanadi. Singil yaxshimisiz? O'zingiz shu yerda yashaysizmi? Shu yerda yashasangiz qanchadan beri yashaysiz? 1 yildan o'tdi. Hop, biz buni ekologiya masalasida, zaharli tutun xitlar masalasida atrofdan juda ko'p e'tiroz bo'lyapti-da. Siz o'sha zahar tutun masalasiga munosabatingiz qanaqa? O'sha yerda yashaydigan fuqaro sifatida. Yomon rusa hidi yomon chiqadi. Bolalar bu yoqib kirib ketamiz, qidirasizmi keladi? Hidi yomon keladi. Qaysi payt asosan? Asosan abitdan keyin, abitlardan keyin. Nimani hidligini ajrata olmaysizlar lekin, ha? Ha. Hidi yomon. Rahmat sizga. Jonli efirdasiz. Keyin so'rashib gaplashamiz, yana uyushtirgan degan gap bo'lmasin. To'g'ridan-to'g'ri mikrofon tutyapmiz aka. Mana shu yashaydigan aholi, atrof hamma bugungi kundagi zaharli tutun, buni sassiq hid, ekologiya masalasida juda ko'p e'tiroz bildirishyapti. Siz mana shu joyda mana doim shu yerda ekansiz, ha? Shu bugungi kundagi ekologik holat, shu odamlar e'tiroz bildirib turgan darajadami yoki unchalik emasmi? Men bilmadim. Men albatta tanqid kelmaydi, tamadan kechmaga tamay hisobdan keyin. Bo'ladi, xatib oladi har zamonda. Mana bu yerdan chiqadi, bo'ladi xat. Xat chiqadi. Chang xat chiqadi. Chiqadi. Bu yerda yashamaysanmi? Yo'q, yo'q, bu yerda yashamayman. Siz u yoqda, mahallada. Ha, mahallada. Mahallagacha yetib boradi deydi o'sha xit changlar. Boradi. O'sha siz yashab turgan joyingizga ham shu chang xit yetib boradimi? Boradi, boradi. Boradi, boradi. G'izza o'tlardiki deyiladi endi. Endi qaysinikiligini bilmaymiz. Bilmaymiz, lekin xit boradi, achchiq xit boradi. Bir har zamonda qo'yib yuborasiz, qo'yib yuborganda boradi. Xo'p, yaxshimisan? Shu yerda yashaysanmi? Qanchadan beri? Ha? 2 yildan beri. Yosh bola aldamaydi dedi. Menga qara, buni tutun, xit, achchiq narsalarni sezasanmi, sezmaysanmi? Sezaman. Qanaqa? Ayam ham sezali, charimdi hidi. Charimdi hidi. Shu narsa, masalan, ko'chaga chiqqaningda o'ynaganingga, boshqa qilishligingga xalaqit beradimi, o'sha xit bermaydimi? Ozgina xalaqit. Uyni ichigacha kiradimi, kirmaydimi xit? Derazani ochsak kiradi. Derazani bekitib o'tirasizlarmi yozda ham? Ya ochasizlarmi? Keyin o't ketgandan keyin ochadi. Ha, soat nechilarda bo'ladi u narsa? 6 shunaqa, 7lar. Kechga payt-a? Ertalab. Ha, ertalab. Kechga payt ham, ertalab ham yoki ertalabda o'zimi? Ertalab ham, kechga payt. Ha, bor. Aka, tuzuymisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Aka, buni ekologiya masalasida, xit, changlar masalasida atrofdan juda e'tiroz ko'payib ketdi-da. E'tiroz ko'payib ketdi. Siz shu yerda yashaysiz, ha? Qanchadan beri yashaysiz? 4 yildan beri shu yerda yashaysiz. Siz o'sha atrofdagi mana keladigan chang, xitlar masalasida nima deya olasiz? Shu yerda yashaydigan fuqaro sifatida. Shuni rezinkani hadi bir xil juda kuchli keladi-da. Ha, rezinkani hadi.
Bu çeng. Bu her daim mi ya ki? Yok. Her zaman her zaman. Abi, ilk günde bir şuna kalı. Başka peyit onu hızlı utlardı ki başka kilerdi mi kemiydi mi bu ya? Yok hızlı utlardı ki cevap bilmiyorum. Önce kalışı ki bilmiyorum ben deme yakaladı. Kalışı mı deme o bilmiyorsunuz. Bu kıttı bura anıklar mı yaptı? Hızlı kıttan deme bu kadar yaptı. Kalışı ki öyle bir rezinke yaksanız. Neftten ama şu kalışı kıttı ki hoşuyan kıt kilerdi de. Neft kıttı işlediğin o karhonaların bırakın bir yerde. Kutlu kalıştıkadaki hoşuyken hıt geledi ondan abi. Şöyle bir kına kadar bir çıkındısını koyuyken peytede. Siz uşağı hıttı bilesi kalos. Başka çeng, peng, başka nesane sezmişsiniz ha? Ben çeng yani. Bula atıyor mu? Çeng. O etraftaki yaşaydıken adamlardan cüde köp itiraz böyle yaptı da. Siz kançadan beri bir yerde yaşaysınız? Tur yıl. Bunu uşağı var mı? Tur yıldan beri yaşasaynız. Yaşasaynız. Hoş. Nima deyolasiz mana shu chang masalasiga? Kasal ko'p bo'ladi-da, ko'pchilik mana skori masalan qishloqlarda buni akemiydi, begit juda tez skori chaqirlar. Nimaga davlina, shu xiddan bosh og'riq bo'lamiz. Rasa kecha masalan chevarxonada o'tirib bo'lmadi xonamizda. Kechga payt. Kechga payt. Ki ertalabda kelaki yozdi kunida umuman iloji yo'q o'tirishdi. Rasa xid haqiqatan kuchli. Biz ko'p murojaat qilganmiz, nimaga chiqqanmiz tepaga Farg'onalarga. Nima degan murojaatlaringiz? Kelgan dali bir narsa bilan tekshiramiz deyishgan. Tekshirmadi, bo'lmadi. Bu xususiy korxonalar buzib bo'lmaydi, ko'chirib bo'lmaydi degan g'izzi o'tlar ustidan chiqdik o'sha paytda chiqqanimizda. Qancha bo'ldi bunga? Bunga bir 2 yil bo'ldi. 2 yildan bo'ldi boshladingiz. 2 yil. Xo'p, salomat bo'ling. Ekologiya masalasida. Ekologiya masalasida. Buni hali xat zaharlı tutullar tarqayapti deb aholi juda ko'p e'tiroz bildiryapti-da. O'sha masalada aholidan so'rov o'tkazib yuribmiz. O'sha masalan kelganingizga qancha bo'ldi bu yerga hozir? 3-4 kunda siz mana shu joyda o'sha xit changni sezdingizmi, sezmadingizmi? A, chang bor. Xitchi. Xit, xit. Hech bor-u ulaqa qishlanma. Chang bor. Chang. Shu ana ishlab chiqarishlardan chiqib turgan changmi endi? Ha, şuna kavuşa gelmiş, yukarıdan keledi hali. Ok çeng miyindi o? Ha. Ha, ok hali, bunu yerden kurtarılırken çeng miyiz ha? Yok yok. Ha, buldu. Şimdi berber, meleden keledi şimdi hali. Şap çıkarışlardan keledi şimdi. Buldu, ota rahmet. Tutun, hıtlar keledi deyip adamla itiraz bildir yaptı da. Yok mu o kızlar? Yok. Tutun, hıt var o. Zaharlı hıt. Ha, uşular masalası da adamlar itiraz bildiriyordu. Uşağına bir urgan eylikçi, adamlardan soru ötküzü bir odak. Siz hem işitken misiniz şu yerde zaharlı hatlar? Biz nargikette de yaşayalımız. Hatta? Nargikette de, vahşi yaşaştığım buluyordu. Geceleri tuhaf, üçte tuhafı nefes alınmak oluyordu. Şimdi işe çıksız, açışatı tamamıyız hıdlar. Tabii ya. O kış da otta hıdı. Ne maligine şimdi? Kış da otta hıdı, köyünde ne hıdı da. Ha. Yine yana bana o nima bor deyim, bilmiyorum katta dur firma var mı? No yomon sassiq hid keladi bir endi. Kunda bir ba'zi bir vaqtlarda ochib yuboradimi endi yo o'sha molxonami bironim endi nima bilmayman. Hid bor, shunaqa yomon sassiq hid ham bor. Xuddi kak bu hali uchqaxona ilgari bo'lardi. O aqlarda o'shanda shunaqa hid kelardi. Endi mana bu tutunlarda hidi rezina yoqyapti, boshlaqida hammani kasal qilyapti ama lekin. Rahmat opa. O'shunga odamlardan o'sha e'tiroz bo'lganligi uchun biz boshlaganmiz, birinchi maqolamizni chiqarganmiz. Endi qarasak aholidan so'rov o'tkazish kerak ekan bu masalada. So'rov o'tkazib yuradi. Kirlarni yoyalmayapti to'ydi bu yerda aholi. Qop, ora haligi nima qurum. Hamma yo qurum bosib qoladi o'sha tutundi qurumida endi balon yog'adi boshlaqiladi qurum chiqadi. Daraxtlarga nima qilyapti? Daraxtlar quriyor voy bechora chiroyli qimmat archalar qurib ketdi. Hammasi mana o'tib narikatingizga ko'ring. Hali mana unaqangi chiroyli qimmat archalar ekilgan. Polni biz mahalladagilar ham qurib ketdi. Bu soylarda bu yerda mevalar, choptorizorlar yo'q bo'lib ketdi. Shuni hammom darqasidagi kattejlar. Hammom darqasidagi kattejlarda archalar, mevali daraxtlarimizga zarar qilyapti. Bulas hamma yo'q qizlar sal ozaysin shular endi. Kerak o'sha qishab kerak hozirgi zamonda qurilishga lekin sal evida bo'lsin. Ekologiya masalasida biz so'rov o'tkazyapmiz. Xalq atrofda juda ham e'tiroz ko'p bu masalada. Chang, zahar masalasida odamlar juda ko'p e'tiroz bildirib, ko'p joyga murojaat qilganmiz, hech qanaqangi natija yo'q deyishadi. Ha, o'shanga siz mana shu joyda qanchadan beri yashaysiz? Ha, keyin bu yerga ko'chganimga 10 yil bo'ldi. Xo'p. Siz o'sha changlar masalasida, zahar o'sha tutundi, hid
sassiq hit masalasida nima deya olasiz? Aka 100% o'sha odamlar gapirayotgan gap to'g'ri. Uni kalit zavod bir kunda 2 marta pechkasini ochadi-da aka. Soat 6 da chiqsangiz ertamadan. Ko'nglingiz aynib ketadi. Nihoyatda sassiq aka. Endi iloji yo'q, yashayapmiz aka. Buncha ko'pchilik aytib turgan gap to'g'ri. Ha, shunaqangi daraja. Rezinka, kalish, kili, hamma narsa haqida kelyapti. Qaysi atroflargacha yetib boradi shu narsa? Siz eshitganmisiz shu atrofda menga ham keladi deb shu hududdan juda uzoqroq bo'lgan hududlardan? Akam, adashmasam, mana shu turgan joyimizdan bag'iga 10 kilometrgacha boradi. Boradi. Siz eshitgansiz o'sha narsalarni? Yo, o'zim Qarablarda yurgan hidini bilganman, aka. Eshitganmiz. Assalomu alaykum. Bu yerda. Qolmayman aka. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Aha. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Tuzimisiz? Assalomu alaykum. Qandaysiz? Birodar, aka, bitta masalada yuruvdik, so'rov o'tkazdik. Atrofdan tutun, xit masalasida e'tiroz ko'payib ketdi juda. Ha, juda achinarli holatda deyilyapti biz. Birinchi maqolamiz chiqarganmiz, xalqdan so'rov o'tkazishlikni ma'qul topdik. Shu masalada siz shu yerda yashaysiz, o'sha xit ishlab yashaysiz. Promzona bo'lgandan keyin qaytib keladi. Bor xada? Qada bor, promzona yo'q. Ha, endi promzona bo'lgan. Ishlab chiqarish, hamma ishlab chiqarish rivojlangandan keyin xidam rivojlanaveradi. Hamma narsa bo'laveradi. Shu bezovta qiladigan darajada bo'ladimi xit? Inson masalan, siz u jonga tegdi-yu Neganmisiz bir omadda? O'rganib ham qoldik mana shu qitga. To'g'risi, o'rganib qoldik. Boshqa joyga borsak, kislorod bizga nima bo'lyapti? Juda ham boshqacha tuyulyapti. Yo'q. Sazan balig'i ham sho'r suvda balig'ini chuchuk suvga olib kelsangiz yasharmay qoladi. Kislorod bor joyga borsak g'alati bo'lyapmiz. Havo ichmayapmiz. Siz mana shu joyda ishlaysiz, ha? Ha, necha yildan beri? Shu bir yildan o'tdi. Yashaysiz hammi bu yerda? Xo'jalik qildi. Xo'sh, Masalskida. Masalskida. Xo'p, bu ham xo'jaligingizga ham taalluqli ekan. Xo'sh, mana shu yerda chang, xit masalasida odamlardan juda ko'p e'tiroz bo'lyapti-da. Ha, biz birinchi maqolamizni chiqarganmiz. Xalqdan so'rov o'tkazishlikda biz joyiz topdik bu masalada. Siz shu atrofga tarqalayotgan o'sha zararli hidlar, zararli changlar, tutunlar masalasida nima deya olasiz? Xo'sh, endi bu tomonlarda o'sha ishlab chiqarishlar ko'pligiga ochig'i bizga yoqavermaydi. Nimaga kelib o'tdi? Neftni qayta ishlab chiqarish zavodi ham bor. Keyin bitta kalis zavod, shunaqangi g'iz zavodlar ko'p. Juda zaharda. Uni ta'siri даже mana o'simlik va daraxtlarimizga ham ta'sir qiladi-da. Masalan, biz tomonda, masalan, tomonda masalan, mana shu kalis tixidi bir haftada 2 martami-kan, 3 martami-kan bitta qo'yib yuboradi-da. Kech paytga borib, odamni yaxshigina nafas qisadi. O'ta haliga bir nafas olaman siz zaharda qiynalasiz ochig'i. Allergik ham bo'lib qolgan ko'p odam shuni orqasidan, даже hidlari keyin o'sha xullas shaftoli, mana o'rik meva qilmay qo'ygan даже nimaki o'rikni barglar. Qanchalardan beri? Bir 2-3 yil bo'lgan. Siz masalan masjidga yaqin hududiga yashaysizmi? Ha, demak masjidni oldida keyin anovaligi yuk omboridan chiqayotgan chang masalasida ham e'tiroz bor-da, ko'mir to'kkan vaqtidagi holatda, ha, changi juda ham haligi bir qora bulutdek bo'lib, atrofdagi odam ko'rinmay qoladigan darajada bo'ladi, deyapti. Shunaqa. U qaysi paytlar har doimiy shunaqami, yo qachon ko'mir olib kelgan paytida? Xo'sh, u bahor, yozda bo'lavermaydi. U даже shunaqangi kuz, qishda bo'lar, nima kuz, qishda. Ko'mir keladi. Ko'mir o'sha masalan ikki kul keladi-da, unaqa ko'mirda xokasi keladi, o'sha mayda narsa to'kkanda, keyin u faqat kelganda emas, boshqa paytlar ham astaydil bir kuchliroq shamol bo'lganda o'sha changitib olib boradi. Keyin u ko'mir skladda oldida, hozir un zavod tushdi, mayli un zavod foydasi bor, lekin o'shani xo'sh masalan bug'doyni qipiqlari ham uchib boryapti hozir endi. Sizlarga. Ha, biz tomonga bag'dan ko'mirni changi, xo'sh g'iz zavodlarda turpoq changi, keyin o'shani qipiqlari. Shunday narsalar borib turadi. Keyin mana neft bilan eng yomoni shu neft bilan mana g'iz zavodlarda ko'mirda hidi chiqadi. O'sha keyin mana kalish zavodda hidi chiqadi. Shularning chatog'i bizga qaynaydi. Juda sasti. Derazani ochib o'tirishlikning imkoniyati bormi? Yo'q, unga imkon yo'q. Assalomu alaykum.
Aka hormay. Charchama yaxshimi? Tuzimisiz? Qalaysiz? Uylar nechimi? Aka mana ekologiya masalasida, xat, changlar masalasida so'rov o'tkazib yuribmiz aholidan. Atrofda e'tiroz ko'p bu masalada. Qancha joylarga murojaat qilinganligi aytilyapti, natija bo'lmaganligi gapirilyapti-da. Biz g'izovatlarda urganganimizda so'rov o'tkazishlik joizligini bildik holatdan. Xalq nima deydi bu masalada? Siz shu chang masalasida mana shu hududga yaqin yashaysiz ekan. Yashash joyingiz ham shitda. Ha. Nima deya olasiz shu nima masalasida? Chang, xit masalasida. Ekologiya nihoyatda chatamizda, nihoyatda. Misol bu yerda g'izovatlar, undan boshqa neft bazalari bor. Toshkentda nima deydi? Latta chiqaradigan sexlar va hamma tushunni qo'yib olishadi. Ekki. Hatto mana biz faqat aptekada umr. Ha? Aptekadan o'tib ketadi. Bolalar hamma allergiya bo'lgan, davlina bo'lgan bu yerda. Daraxtlarga ta'sir qanaqa? Daraxtlar, o'riklar, ko'p narsalar qurib ketib bo'lgan, o'sha 1 yildan keyin qurib bo'lgan. Bizda pomidor, mamidor uniq meva-cheva ham bo'lmaydi-da, sabzavot mahsulotlari ham bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Chang eshik derazani ochib o'tirishlikni iloji bormi uyda? Iloji yo'q. Kunduzi biz yozgi kunda ham eshitmayapmiz, faqat uyda. Ochiq aytganda shu. Hurmatli kuzatuvchilar, biz hozir Masaliska hududida Rahmonov Ilhomjon aka xonadonidamiz. Bu joyda atrofdan chiqayotgan gazlarni ushbu xonadonga keltirayotgan zararlari masalasida Ilhomjon akaga so'z beramiz. Ilhomjon aka, mana hozir holatdan ko'rinib turibdiki. Bitta hech qaysi bir mevangizda bir deyarli yesa bo'ladigan darajada meva yo'q. Shu qachondan beri shu narsa davom etib kelyapti? Mana shu g'izovatlar qurilgandan keyin, shu 1-2 yildan keyin boshlandi-da shu narsalar. Dastlab hali o'rik zonlar qurib ketar ekan, mevali daraxtni zotigaki ziyoni katta ekan bu g'izovatni. Endi o'sha yerda biz bu g'izovatni kelguncha biz bu yerda yashaganmiz. O'sha yerda mana 48 ga kiritilgan bo'lsam, mana shu 48 yildan beri shu yerdaman. Mana shu 8 yil bo'ldi, mana shu yerda ahvol shu. Mana menga ikkita teplitsa qilgandik, teplitsadan daromad olardi, bizga daromad ham qolmadi. Yilga ana shu bekitardim. Bekitishga o'ylanyapman hozir. Ziyonda menga mana shu hozir. Yo'q deganda hozir mana shu 2-3 millionni 3 millionni 6 million ziyon menga. Hozir mana shunga ziyonga bekitishim kerak limonni. Bir yildan keyin yaxshi bo'lar deb baribir bekityapti shuni. To'g'risiga molimni sotib endi bolalarim ikkovimiz ishlaymiz davlat ishida. Xudoga shukr. Nima qilib turibmiz? Yeplab turibmiz bir tomondan. Lekin mana shu mevalar, bu shaptoli bog'lar, bu yong'oqzorlar, limonlar bu aholiga, masalasiga Qaqir, Qumbosdi, Temir yo'lchilar mahallasidagilarga bo'lsa qancha daromad odamlarga? Bu masalada aka murojaatlar bo'lganmi? Bu masalada ekologiyaga bir necha bor murojaat qildik. Ses keldi. Hokimiyatga murojaat qildik. Mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat qildik. Hammasi kelishadi, haqiqatda g'izovatdorlarga aytadi. Turbayni mo'rik yonmaydi, quvurini ko'tar, filtr o'rnat. Yo'q, bo'ldi, biz ham musulmonmiz. Alhamdulillah shu musulmonlarga ziyon yetkazmaymiz deb aytishadi. Ya'ni ular ketgandiki bob boyagidek ahvol shu. Mayli, bizga qarshiligimiz yo'q. O'sha davlat standartidagiga mos ravishda kelib qursin. Odamlarga ziyon bo'lmasin. Mashinani ham to'g'risiga o'sha yerdan is gazdan chiqadigan kullar mana mashinani tuzatishlar. Bu yerda odamlar o'ylamasin, mana bu yerda mana bu maydon loy charchatgan bo'lishi mumkin. Mana tepaga charchatmaydi baribir. Mana ahvol bunday mahlas, mana shu chang mana g'izovatni changlar mana. Kul. Yashash imkoni yo'q aka. Misolchinda bir kun bitta bolam kasal bo'lsa, ikkinchi buni kun tuzalib chiqqunicha ikkinchi kun bu bolam kasal. Keyin olsak doktorlar ham aytyaptida, aka bronxit astma mana nimadan deyapti. Havoni anaqa iflosligidan, shunaqa chang g'ubor nimaliklaridan tishyapti. Ilojimiz yo'q edi. Ko'chki deb desak boshqa nima? Hali qilish o'zingiz bilasiz. Boshqa joyda sharoit hali qilishdi. Vorog'lar yo'q, qurib ketgan. Hattoki yong'oq bo'lmaydi mana, yong'oq. Turishini qarang. Kerak qo'yaverasiz hamma narsani. Birinchi o'rinda bizni
nimamiz endi odamni salomatligi yo'q. Inson omili birinchi o'rinda yo'q. Iqtisoddan to'g'ri. Ekologiyani qo'yoring endi. Bitta daraxtni kessangiz endi bitta qamoq qo'yaman. Bizni bu yerda million metr daraxtlarimiz quriyotibdi. Uyimizda o'rigimizda edik o'rigi. Tek tomiri bilan qurib ketdi. Tek tomiri bilan ha. Limon qanaqa sizda limon aka? Limon aka limonda bo'lmayapti bu qilay desak. Shunaqangi rasvo kechqurun bizga orzu alay ko'chada chiqib yotish, so'rilar deb yotish.